Klip suratga olish maydonidagi fojia. Yosh aktrisa suratga olish maydonida og'ir jarohat olgan. Ozoda Nursaidovaning klipini suratga olish maydonida ro'y bergan bu voqea jamoatchilikning muhokamalariga sabab bo'ldi. Aktrisaning advokati sog'ligini yo'qotgan qizga yordam niqobi ostida ko'pchilik undan foydalanganini aytadi. Ijtimoiy tarmoqda uy berildi, uy berildi degan shov shuvga sababchi bo'ldi, lekin bugungi kunda uy berilmagan. Hattoki Marat Xayrullayevichga telefon qilishni ham imkoniyati yo'q, u bilan bog'lanishni ham imkoniyati yo'q, bloklab qo'ygan. Sabrina Jabborovani telefondan ovozli xabar ham qilish imkoniyati yo'q, video ham qilishning hech qanaqa imkoniyati yo'q bugungi kunda. Undan tashqari yana bitta holatga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Hozirgi vaqtda Ozoda Nursaidova Katta xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert, o'zini konsertini bermoqda va ushbu xalq, ommani oldida jabrlanuvchini roziligisiz, jabrlanuvchini hech qanaqa xabari yo'q, videolarni taqdim qilgan holda xalqqa, xalq orasida Sabrina Jabborovaga nisbatan negativ fikrlar uyg'otmoqda, negativ fikrlar uyg'otilishiga sababchi bo'lmoqda. U videoda aynan Sabrina Jabborovaning videosi katta ekranlarda Xalqlar do'stligi san'at saroyida qo'yilyapti va Ozoda Nursaidova dastlab og'ziga skoch o'ragan va skochni ochib, mana xalq bildi uni kimligini degan ma'no qidiryapti odamlar. Va ushbu qo'ygan videosi orasida bunga nisbatan judayam xalq bunga nisbatan nafrat kuchini uyg'otmoqda bugungi kunda. Shuningdek, hozir yana bitta holat aytib o'tmoqchiman. Bu yerda faqat voyaga yetmaganning javobgarligi nazarda tutilyapti hozirgi holatda. Bu yerda man hozir sudga iltimosnoma kiritdim. Jinoyat protsessual kodeksining 417-moddasi talabida aynan bitta shaxsga nisbatan emas, boshqa shaxslarning javobgarlik masalasi ham bu yerda qolib ketganligi sababli sudga iltimosnoma kiritdim. Sud iltimosnomamni rad qildi va ushbu iltimosnomamni sud tergovi jarayonida qaytadan berish imkoniyatim saqlab qolindi. Har bitta mana Sabrina Jabborova to'g'risida kim post qo'ysa, u rostmi, yolg'onmi tekshirilmasdan mashhur bo'lib ketyaptida. Har bitta holatda shunchaki mashhurlikdan foydalanib, o'ziga piar yig'ib, qandaydir o'ziga rahmatlar olib yurishibdi, lekin aslida holat umuman boshqacha bo'lganda. Dilbarim qo'shig'iga klip suratga olish maydonida jarohatlangan aktrisa ishi bo'yicha ikkinchi sud majlisi boshlandi. Aktrisaning advokati sudga iltimosnoma kiritdi. Voyaga yetmagan qizni mashina ruliga o'tirishga boshlagan operatorlar va klip suratga olishda ishtirok etganlarning harakatida ham jinoyat tarkibi borligini aytib, jinoiy javobgarlik masalasini hal etishni so'radi. Bizada bitta shaxs nisbatan Jinoyat kodeksining 266 birinchi qismida ko'rsatilgan jinoyat bo'yicha ayb e'lon qilinib, hozirgi vaqtda sudga taqdim qilingan. O'sha joyda operator bo'lib ishlagan Shuhrat Mavlonov va Rixsiboyev Abrorlarning harakatlariga tergov jarayonida baho berilmagan. Hurmatli raislik qiluvchi, haydashni bilmayman, noma'lum shaxs manga haydashni o'rgatdi. Noma'lum shaxs kim, tergov jarayonida aniqlik kiritilmagan. Ikkinchi holatda aynan Abror va Shuhratlarning harakatlarida san mashinani harakatlantirayotganda oynaga qara, rulga qarama degan ko'rsatma berib o'tyapti. Sadikov Bekzod, ya'ni o'sha Mercedes Benz rusumli avtomashinani egasi va Nilufar Nursaidovaga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida chora ko'rish bo'yicha, hurmatli raislik qiluvchi, ma'muriy sudga yo'naltirilgan, lekin bugungi kunga kelib bularga nisbatan chora ko'rilganlik holati ham ish hujjatlarida ham mavjud emas. Man hozirgi kunda aniqladim, umuman ko'rilmagan chora. Boshqa shaxslarning ham harakatlarida jinoyat tarkibi borligi uchun aynan Nilufar Nursaidova, Rixsiboyev Abrorjon, Mavlonov Shuhrat hamda Ahad Qayumovlarning jinoiy javobgarlik masalasini hal qilishlik uchun ajrim chiqargan holda prokurorga hujjatlarni yuborishingizni va ishda tanaffus e'lon qilishingizni so'rayman. Mana sudga iltimosnomamni taqdim qilaman. Transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzishda ayblanayotgan qizning advokatlari sudni yopiq o'tkazishni iltimos qildi. Ammo jabrlangan aktrisa va uning advokati sudgacha ham voqeaning har bir ishtirokchisi o'zlarining video chiqishlari orqali hammaga tanilib bo'lganini, sudda ommaviy axborot vositalarining ishtirokini ta'minlashni so'radi. Sud ajrim qiladi. Advokat Rustamov tomonidan keltirilgan iltimosnoma qanoatlantirilsin, sud majlisi yopiq tarzda davom ettirilsin. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida xonanda Ozoda Nursaidovaning klipini suratga olish paytida nogiron bo'lib qolgan aktrisa ishi yuzasidan qolgan sud majlislari yopiq sudda ko'riladigan bo'ldi. 18 yoshga to'lmagan shaxslarning jinoyatlar to'g'risidagi ishlarni, shuningdek, fuqarolarning shaxsiy hayoti haqidagi ma'lumotlarni yoki ularning sha'ni, qadr qimmatini kamsitadigan ma'lumotlarni oshkor qilmaslik maqsadida sud ajrimi bilan yopiq sud majlisi ko'rishga yo'l qo'yiladi deb qonunda belgilab qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan sud shunday qaror qabul qildi. Marhamat qilib shikoyat qilish va protest keltirish tartibini tushuntirib o'tdik. Sud majlisini yopiq tarzda davom ettiramiz. Faqat sudlanuvchi, qonuniy vakil, jabrlanuvchi, advokatlar va davlat ayblovchisi ishtirokida davom etamiz. Qolganlar marhamat sud zalini tark etishinglar mumkin. Mo'tabar Nurmuhammedova, Aydos Ermekbayev, Zohidjon Mamasoliyev, Toshkent.